Muyassar har kuni shu ko'chadan o'tardi. Malik uning orqasida to'lqin urgan sochlariga, kamzul siqib turgan xipcha beliga qarab qolardi. Muyassar atrofga qaramas, qora sumkasini ko'targanicha yengil va sharpasiz qadamlar bilan bir zumda o'tib ketardi. Uning boshida ko'pincha shaftoli guli rangida ro'moli bo'lar. Ro'mol unga juda yarashar. Yigitning suq nazarini sezganidanmi, yuzlari ham xuddi shu rangga o'xshab ketardi. U vaqtlarda Malik student edi. O'qishga ketayotganda ko'pincha qizga to'qnash kelar. Keyincha uning o'tadigan paytini poylab turar. U bilan izma-iz yo'lga tushardi. Sekin-sekin ular salomlashadigan bo'lishdi. Keyincha qizning to'qimachilik kombinatida to'quvchi ekanligini Malik bilib oldi. Uni bir ko'rmasa, oromi buziladigan bo'lib qoldi. Qiz nihoyatda kamgap, uyatchan edi. Malikni ko'rganda qizarib yerga qarar, doim ko'zini olib qochardi. Mana shu ahvolda 2 yil o'tdi. Malik institutning oxirgi kursiga ko'chdi. Muyassar 19 yoshdan 20'ga qadam qo'ydi. Malikning gaplariga u uyalibgina javob berar, nuqul ayamlar biladilar deb o'zi uzil kesil bir nima demasdi. U paytlarda Malik onasi bilan o'sha kichkina uychada yashar. Hozirgi uylari o'rnida omonatgina qurilib, bir amallab qora suvoqdan chiqarilgan ikkita xona bo'lib, hali u odam yashaydigan darajada emas edi. Uning g'ishlarini Malikning o'zi quygan, tog'asi ancha-muncha qarashib shunchalik holga keltirishgandi. Opasidan xotirjam bo'lish uchun tog'a Malikni uylantirib qo'yish harakatiga tushib qoldi. Onasi Muyassarlarnikiga sovchi bo'lib bordi. Muyassarning dadasi o'qituvchi ekan, qiz ularning bosh bolalari bo'lib, undan keyin ikki ukasi va ikki singlisi bor edi. Ularning biri student, qolganlari maktabda o'qirdilar. Ular sovchilarni juda yaxshi kutib olishdi. Oradan 3-4 kun o'tgandan keyin Muyassarning dadasi undan bundan surishtirdimi, rozilik berishi qoldi. Tog'a zudlik bilan uylariga eshik rom o'rnattirib oqlatdi, elektr o'tkazdirdi. Muyassarning ota-onasi kuyov tomonini nihoyatda ayashar, mumkin qadar kam xarj bilan bitkazishga, ularni qiynamaslikka harakat qilishardi. Ikki tomon topgan tutganini o'rtaga tashlab, bir kunda to'yni o'tkazishdi. Muyassar bilan birga bu jimjit hovliga Fayz kirganday hamma yoq yaraqlab, yorishib ketganday bo'ldi. Tog'a ham, kampir ham xursand. Malikning esa baxti yeru ko'kka sig'magunday edi. Muyassar ham baxtiyor edi. U tinib tinchimas, hovliga gullar ekar, alla narsalar tikar, shu uy, shu hovlini ko'rkamroq, chiroyliroq qilish uchun ovora edi. Ishdan qaytishda bozorga kirib, uni buni olib kelar, ro'zg'orini mumkin qadar but tutishga urinardi. Malik o'qishni tugatdi. U yaxshi o'qirdi. Muyassar uni aspiranturada qolishga qistadi. Ishlamasam sizga jabr bo'lib ketadi. Ro'zg'orlik odamga stipendiya nimayam bo'lardi, dedi Malik. Bir amallarmiz, ko'p bo'lmasa ham ozroq yermiz. Keyin ishdan uzilib yana o'qishga kirishingiz qiyin bo'ladi, dedi. Keyin kulib qizarib qo'shib qo'ydi. Hozir kam jon paytimizda o'qib qolsangizchi. Malik aspiranturada qoldi. Muyassar yetishmovchilikdan, kiyim kechagidan hech qachon nolimadi. Moyanasidan jamg'arib, erining dissertatsiya himoya qilishiga niyat qilib, ozroq pul ham yig'ib qo'ygan ekan, ziyofatni ham chiroylikkina qilib o'tkazishdi. Malik xotinidan minnatdor, xursand edi. Ishga tushishi bilan xotiniga yaxshi sovg'alar olib kelishni xayol qilardi, lekin Muyassar boshqa bir harakat boshladi. Bu yo'ldagi yana bitta uy qo'ysak, bu yog'iga kichikroq ravon qilsak, sekin-sekin yig'ib terib, hozir kuchimiz bor, yoshmiz. Ro'zg'orni bittamiz yeplasak, bittamizni topganimiz bilan asta-sekin ko'tarib olamiz. Ana shunday qilib imoratga imorat qo'shildi. Dam olish kunlari Muyassarning ukalari ham hasharga kelar. Muyassar tuproqqa belanib, ular bilan teng ishlashardi.
uylari bitay deganda maqsad tug'ildi. Malik o'zi o'qigan institutda dars berardi. Sochini baland qilib turmaklagan, eng so'nggi modada kiyingan qizlar yonidan qarsillab o'tib turar, uning leksiyalariga mahliyo bo'lib termilib o'tirishardi. U ba'zan ular bilan xotinini taqqoslaydigan, mehmon izmonga uni olib yurishdan tortinadigan bo'lib qoldi. Miyasar chiroylikkina kiyinib yursa ham modalarga parvo qilmas, tirnoq bo'yamas, umuman sartaroshxonaga kirgan emasdi. Ko'chadan guvillab mashina o'tdi. Kechaning jimjitligida uning ovozi hamma yoqni larzaga solganday tuyulib ketdi. Malik sovuq yeganini, hamma yog'i muzlab qolganini shundagina sezdi. Zinadan nasta ravonga chiqib uyga kirdi. Elektrni buradi. Uy sovuq bir sukut bilan uning ko'ksidan itarganday edi. Bufetni ochib, yarimlangan konyakni piyolaga to'ldirib qo'ydi-da, tikka turganicha shimirdi. Hozirgina bag'riga bosgan o'g'lining nafasi, bo'ynidan quchoqlagan yumshoq jajji qo'llari uning bir vaqtdagi tinch, osuda, baxtli damlarini eslatgan edi. Lekin Malik o'zining baxtiyorligini tezda unutdi. U sevgidan ajralib shunchaki havas yo'liga kirayotganini payqamay qoldi. Ikkinchi qism tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.